Urganch G'aybumol bozorida limuzin порода tushdi, qaranglar. Aytilishi 80 million aytilib turibdi. Живой вес i so'ralib turibdi. 74 ming so'mdan teraziga o'lchab olishi so'ralib turibdi. Orqadan qaranglar jonivorni. Bo'ldi desang, yomon esa, yomon. Semizligi zo'r. Hali ikki dish buzmagan ekan. Endi yaqinlagan dedilar. Dish buzishi. Hozir ko'rib turibdilar. Bo'lajak qassoblar. 25 may haftani bozor kuni Urganch G'aybulmol bozori. Orqa parch jonivor. Тачок limuzin. 900 kiloga kelib boradi живой вес taxminan. Yana bilmadim, balki o'tishi ham mumkin, и kam kelishi ham mumkin. Buni shunda o'tirsan. Havas qilgan og'alarimiz layk bosib, qarindoshlarga yuborib qo'yarasizlar, xudo xohlasa. Hamma nasib etsin shunday qoradoli mollar boqish. Egasi 75 mingdan bo'lsa beraman dedilar. 1000 so'mni ustida bo'lib turibdi. To'liq video Xorazm bozor YouTube kanalimizda chiqadi. Kelib ko'raverasizlar.